Assalomu alaykum. Yoshlar telekanalida yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Bugun ham e'tiboringizga qiziq va dolzarb xabarlarni yetkazamiz. Tanishing bugun dasturimizda. Tibbiy xizmatlar ko'rsatish va davlat tibbiy sug'urta mexanizmlarini joriy etish bo'yicha UNICEF vakillari ishtirokida taqdimot o'tkazildi. Navoiy kon-metallurgiya kombinati tizimidagi korxonaga ishga kiritish uchun kvota olib berishni va'da qilgan shaxs qo'lga olindi. Farzandini 16 ming AQSh dollariga sotayotgan ona qo'lga olindi. Bojxonada 204 million so'mlik paxta to'xtatib qolindi. Hindistonda yo'lovchi avtobusi ko'prik ustidan o'tayotganida daryoga qulab tushdi. Aleksandr Zinchenko Manchester City'dan Arsenalga transfer qilindi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasini e'lon qilganiga 2 oy o'tdi. Bu vaqt mobaynida 64 ta moddaga 200 dan ortiq o'zgartirishlar kiritish hamda 16 ta normani o'z ichiga olgan 6 ta yangi modda qo'shish taklif etildi. Hududlarda umumxalq muhokamalari davom etmoqda. Muxbirimiz Xolbibi Safarova Navoiy viloyati misolida mavzuni davom ettiradi. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi tomonidan O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun loyihasi muhokamasiga bag'ishlab tashkil etilgan onlayn muloqotda Navoiy viloyat bandlik bosh boshqarmasi, Navoiy shahridagi Ishga marhamat mono markazi va hududiy aholi bandligiga ko'maklashish markazlari xodimlari ishtirok etdi. Muhokamalarda xususan boshqomusimizning mehnat qonunchiligiga oid bandlar yuzasidan takliflar bildirildi. Parlament palatalari kengashining qo'shma qarori asosida konstitutsiyaga o'zgartirish kiritish yuzasidan konstitutsiyaviy komissiya tuzilgan bo'lib, ushbu konstitutsiyaviy komissiya o'z faoliyatini jamiyat islohotlari tashabbuskori degan g'oya asosida olib bordi. Komissiyaga shu paytga qadar juda ko'pgina takliflar respublikamizda deyarli ko'pchilik aholisi tomonidan kelib tushgan bo'lib, o'z navbatda ushbu takliflar asosan statistik ma'lumotlarga asoslanadigan bo'lsak, konstitutsiyamizning 2-chi, 3-chi, 5-chi bo'limlariga juda ko'p takliflar kelib tushgan. Konstitutsiyaviy qonun loyihasi boshqomusimizning 64 ta moddasiga 200 dan ortiq o'zgartirishlar kiritishni nazarda tutadi. Bundan tashqari 6 ta yangi modda bilan 16 ta yangi norma kiritilmoqda. Ularning aksariyati mazmun mohiyatiga ko'ra inson jamiyat davlat, yangi O'zbekiston ijtimoiy davlat degan tamoyillarni konstitutsiyaviy qoida sifatida muhrlashga, xalqparvar davlat barpo etishga, inson huquqlarining himoyasi va ijtimoiy muhofazasini kuchaytirishga, yoshlarning huquq va manfaatlarini to'la ta'minlashga qaratilgan. Konstitutsion qonun loyihasida ko'rishimiz mumkinki, O'zbekiston ijtimoiy davlat norma sifatida belgilanayotganligi bu fuqarolarning mehnatga oid huquqlari, ularning erkin daromad olish va mehnat qilish huquqlarining kafolatlanganligi, bu konstitutsion norma sifatida belgilanayotganligi, xalqning farovonligi va ularning turmush darajasini yaxshilashga qaratilayotgan davlatimiz siyosatidan biri sifatida ko'rishimiz mumkin buni. Muhokamalar jarayonida konstitutsiyamizga kiritilayotgan yangi me'yorlarni joylarda targ'ib qilib, aholi takliflarini o'rganish bo'yicha vazifalar belgilab olindi. Dasturimiz davom etadi. Avvalgi dasturlarimizda xabar berganimizdek, davlat tibbiy sug'urta tizimini rivojlantirish maqsadida Sirdaryo viloyatida sinov tariqasida jarayonlar boshlangan. Tizimni o'rganish maqsadida Sog'liqni saqlash vaziri, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti hamda UNICEF vakillari ishtirokida Guliston shahrida tibbiy xizmatlar ko'rsatilishining yangi modeli va davlat tibbiy sug'urtasi mexanizmlarini joriy etish mavzuida taqdimot bo'lib o'tdi. Taqdimotni kuzatgan sirdaryolik hamkasbimiz so'z yuritadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tashabbusi bilan davlat tibbiy sug'urta mexanizmlari Sirdaryo viloyatida tajriba sinov tariqasida joriy etildi. Ko'zlangan asosiy maqsad malakali tibbiy yordamni tashkil etish, aholining davolanish jarayonidagi moliyaviy qiyinchiliklarni oldini olish, aholi salomatligini mustahkamlashga qaratilgan. Tibbiy sug'urta tizimi joriy etilishi avvalida viloyat aholisining elektron reyestri shakllantirildi. Bemorning kasalligi, qaysi shifokor qabulida bo'lgani, tashxis va davolanish holati haqidagi ma'lumotlar elektron bazaga kiritildi. Bu esa kasalliklarni erta aniqlash va davolanishni vaqtida boshlashda qo'l kelmoqda. Ushbu mexanizmni yaqin yillar ichida respublikamizning barcha hududlarida joriy qilish ko'zda tutilgan. Sog'liqni saqlash vaziri, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti hamda UNICEF vakillari hududda yo'lga qo'yilgan ushbu tizim bo'yicha amalga oshirilgan ishlarni o'rganish maqsadida Guliston shahriga tashrif buyurishdi. Bemorlar uchun qulaylikni aytib o'tmoqchimanki, oldindan bugungi kunda elektron tizim orqali bir hafta
oldin bemor o'ziga qulay bo'lgan vaqtda shifokorni navbatga yozilish mumkin va shifokor o'sha kelayotgan bemorni oldindan qaysi qanaqa bemor uni qabuliga kelayotganini bilishi mumkin. Undan tashqari mana bemorlar uchun qo'shimcha qulaylikda yaratish maqsadida yosh onalar maktabi, profilaktika maktablarini ishlashi, umuman patronaj tizimini bugun kunda qanaqa o'zgarishlarga yuz tutgan to'g'risida seminar davomida yana tushuntirib o'tdik. Undan tashqari reimbursatsiya jarayonini, ya'ni qandli diabet hamda gipertoniya kasalligi bilan kasallangan bemorlarni nazorat qilish bo'yicha ularni doimiy mana shu davlat tomonidan bepul dori-darmon bilan ta'minlanishni yo'lga qo'yish bo'yicha reimbursatsiya dasturini ham bugun ko'rsatdik. Aytish joizki, mazkur tajriba sinov loyihasini Sirdaryo viloyatida amalga oshirish jarayonida sohada ko'plab ijobiy natijalarga erishildi. Xususan, oilaviy shifokor faoliyati tubdan o'zgardi. Davlat tomonidan kafolatlangan tibbiy xizmatlar, laboratoriya tekshiruvlari va mijozlarni mutaxassislarga yo'llash borasida yangicha tizim yo'lga qo'yildi. Mazkur mexanizmning qanday samara keltirayotganligi Guliston shahridagi 4-chi oilaviy poliklinika misolida o'rganildi. Mazkur poliklinikada aholining sifatli tibbiy xizmat olishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti O'zbekiston sog'liqni saqlash vazirligi bilan hamkorlikda katta loyihani amalga oshiryapmiz. Sirdaryo pilot viloyat deb olingan. Ushbu loyiha doirasida dunyodagi eng yaxshi tajribalarni o'rganamiz. Natijalar juda yaxshi. O'ylaymanki, pilot loyiha butun respublika bo'ylab tatbiq qilinadi. Bemorlarga dori vositalarini uyiga yetkazib berish masalasi ko'rilyapti. Biz kelgusida ham aholi hayotini yaxshilashga qaratilgan loyihalarni davom ettiramiz. Birlamchi zvino qay darajada yaxshi ishlaydigan bo'lsa, ikkilamchi zvino, ya'ni kasalxonalarga, statsionarlarga murojaat ham kamayadi va bemor o'zini sog'lig'ini ustida o'zi ishlaydi. Shuning uchun hurmatli prezidentimizdan eng oldimizda qo'ygan katta vazifalari bugungi kunda bu birlamchi zvinoni aholi bilan to'g'ridan-to'g'ri ishlaydigan qatlamni ishini yaxshilash, to'g'rilash, uni raqamlashtirish va o'sha yerni tartibga keltirish. Shuning ustida hozir ishlayapmiz. Mana shu eksperimentlarni bu yerda hozir mana Guliston shahrining poliklinikasiga kelib ko'rdik. Viloyat hokimligida davom etgan uchrashuv davomida tibbiy xizmatlar ko'rsatilishining yangi modeli va davlat tibbiy sug'urtasi mexanizmlarini joriy etish mavzusida taqdimotlar o'tkazildi. So'zga chiqqanlar Sirdaryoda amalga oshirilgan dastlabki qadamlar, kafolatlangan paket, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ekspertlarining xulosalari va tavsiyalari, tizimning afzalliklari, kelgusidagi rejalar xususida o'zaro fikr almashdi. Nigora Imomqulova, Xo'jakeldi Safarov, Sirdaryo yoshlar. Toshkent shahar adliya boshqarmasiga poytaxtimizdagi 23 sonli mehribonlik uyi xodimlari tomonidan murojaat kelib tushgan. Unda aytilishicha, mehnat shartnomasi bekor qilingan bo'lsa-da, ishdan bo'shatish nafaqasi to'lab berilmagan. Shundan so'ng 70 nafar xodimlarga ishsizlik nafaqasi to'lab berildi. Qonunchilikda ham ishsizlik nafaqasi ishsiz deb e'tirof etilgan shaxsga u ish qidirayotgan shaxs sifatida ro'yxatdan o'tgan kundan e'tiboran tayinlanadi. Davlatimiz rahbarining yetim bolalar va ota-onalar qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarni tarbiyalashni tubdan yangilangan tizimini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan mehribonlik uylariga joylashtirilishi yuzasidan qaror qabul qilishda Milliy gvardiya Toshkent shahar boshqarmasi bilan kelishish belgilangan va tarbiyalanuvchilarni qabul qilish to'xtatilgan. O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligining ishonch telefoniga 23-sonli mehribonlik uyining sobiq xodimlaridan jamoa murojaati kelib tushdi. Ushbu murojaat Toshkent shahar adliya boshqarmasi tomonidan o'rganib chiqilganda quyidagi holatlar aniqlandi. Ya'ni mazkur mehribonlik uyi Toshkent shahar hokimining tegishli qarori hamda Toshkent shahar xalq ta'limi bosh boshqarmasining tegishli buyrug'iga asosan faoliyati tugatilgan va shunga ko'ra barcha xodimlar bilan tuzilgan mehnat shartnomasi Mehnat kodeksining 100 moddasi 2 qismi 1 bandiga asosan bekor qilinishi haqida ogohlantirish xatlari berilgan. Bu xodimlarga ishdan bo'shatish nafaqasi to'lanmaganligi holati aniqlandi. Shunga ko'ra Toshkent shahar adliya boshqarmasi tomonidan ushbu xodimlarning buzilgan huquqlarini tiklash maqsadida fuqarolik ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tumanlararo sudiga da'vo arizalari kiritildi hamda 70 xodimga ishdan bo'shatish nafaqalari, ya'ni 160 milliondan ortiq ishdan bo'shatish nafaqalari undirib berishga erishildi. Qayd etilgandek, ishdan va ish haqidan mahrum bo'lgan taqdirda ishsizlik nafaqasi olish huquqiga ega bo'lgan shaxslarga oldingi ish joyidagi o'rtacha ish haqining 50% miqdorida, ammo qonun hujjatlarida belgilangan mehnatga haq to'lashning eng kam miqdorini 35.2%dan oz bo'lmagan va nafaqani hisoblash paytida O'zbekiston Respublikasida tarkib topgan o'rtacha ish haqidan ortiq bo'lmagan miqdorda ishsizlik nafaqasini to'lash kafolatlanadi.
Xodimlarning aksariyatlari endi ishdan bo'shatilganligi sababli mehnat organlariga ularning ro'yxatlari berilgan hamda bugungi kunda mehnat organlari bilan birgalikda ularni ish bilan ta'minlash choralari ko'rilmoqda. Aksariyatlari ishga joylashtirildi. Shuningdek, Adliya boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining tegishli moddasiga ko'ra Toshkent shahridagi barcha tashkilot va muassasalarning ish faoliyati o'rganildi. Unga ko'ra homilador ayollarga ish beruvchi tomonidan nafaqalar tayinlash va to'lash tartibi joriy qilingan. O'rganishlar davomida ushbu holatga rioya qilmagan tashkilot va muassasalar ro'yxati aniqlandi. Mazkur o'rganish 200 ga yaqin davlat tashkilotiga so'rov xati chiqarish orqali amalga oshirildi. Natijada bir qancha davlat tashkilotlari va muassasalari tomonidan mazkur kodeksning 233-moddasi talablari buzilganligi holatlari aniqlandi. Ayollarga tuqqunga qadar 70 ish kuni hamda tuqqandan keyin 56 ish kuni homiladorlik va tug'ish ta'tillari berish belgilangan. 28 davlat tashkiloti va muassasasiga taqdimnomalar kiritildi hamda jami 83 nafar homiladorlik va tug'ish ta'tilida bo'lgan ayollarga 650 milliondan ortiq nafaqalarini undirishga erishildi. Farzand haqida gapirganda, ota-ona uchun oliy ne'mat, ko'zlar quvonchi, hayotning mazmuni degan ta'riflar beramiz. Ming ta'assufki, bugun oramizda o'z tinchini o'ylab farzandidan kechayotgan onalar ham yo'q emas. Darhaqiqat, gapirish uchun til aylanmaydigan, eshitganda quloqqa g'alati tuyuladigan bu holat Sirdaryo viloyatining Boyovut tumanida ro'y bergan. Unda o'z farzandini 16 ming AQSh dollariga sotayotgan ona viloyat huquqini muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan o'z vaqtida qo'lga olingan. Farzand umid chirog'i. Har bir ota-ona o'z zurriyodini dunyoga kelishini intiqlik bilan kutadi. Yuragining bir parchasi bo'lgan farzandini sotgan onani kim deb, nima deb atash mumkin? Ming afsuski, so'nggi vaqtlarda vujudida 9 oy ko'targan bolasini sotayotgan onalar ham borligi haqidagi xabarlar tez-tez quloqimizga chalinib turibdi. O'z farzandini 16 ming AQSh dollariga sotayotgan shaxsning qilmishiga o'z vaqtida chek qo'yildi. Voqeliklar rivojiga ko'ra fuqaro o'zining 2018-yilning 30-iyul kuni tug'ilgan o'g'il farzandini mo'may pulga sotishga kelishib, Boyovut tumanining Dehqonobod suv iste'molchilar uyushmasi Qaroqchi mahallasida joylashgan Jasurbek nomli ovqatlanish shoxobchasida fuqaroga farzandini berib evaziga undan kimyoviy ishlov berilgan 16 ming AQSh dollarini olgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Mazkur holat yuzasidan fuqaro D'ga nisbatan O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksining 135-moddasi 3-chi qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergovga tegishliligi bo'yicha Sirdaryo viloyat prokuraturasiga yuborildi. Essiz ona degan nom, essiz ayollik shani. Ona degan nomga dog' tushirgan kimsa endi qonun oldida javob beradi. Hozirgi kunda holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida har kim mehnat qilish huquqiga ega ekanligi belgilab qo'yilgan. Ammo hatto rivojlangan davlatlarda ham mavjud bo'lgan ishsizlik muammosi bizga ham begona emas. Ayrim kimsalar bu vaziyatdan o'z manfaati yo'lida foydalanishni maqsad qilishadi. Navoiyda tanishiga pora evaziga Navoiy kon-metallurgiya kombinati tizimidagi korxonaga ishga kiritish uchun kvota olib berishni va'da qilgan shaxs qo'lga olindi. A.L. 312-74-54 Ona bayonnomaga A.L. 312-74-54 kiritilgan. 3 oy muqaddam jinoyati fosh bo'lgan fuqaro bundan to'g'ri xulosa chiqarmadi va yana qing'irlikka qo'l urdi. U bu gal tanish ayolga Navoiy kon-metallurgiya kombinatiga qarashli zavod laboratoriyasiga ishga joylashish uchun kvota olib berish evaziga $400 pora so'radi. Bugun shu 200 bilan qaralganda ko'rinmaydi. Masum apayolarda görüngendi. Karabatistan şekilde o çeşit yaptı. Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash departamenti Navoiy viloyat bo'limi tomonidan tashkil etilgan tezkor tadbirda tamagir shaxs ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Maxsus ishlov berilgan pullarga kukun nima qilingan maxsus qalamda yozuvlar kiritilgan. Ayni paytda holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Mamlakatimizda sanoat ishlab chiqarishini qo'llab-quvvatlash, ishlab chiqarish jarayonlari uzluksizligi va zaruriy xom ashyo materiallari bilan ta'minlash maqsadida ayrim turdagi tovarlarning eksportiga cheklovlar kiritilgan. Bunday tovarlarning noqonuniy olib chiqilishiga qarshi bojxona organlari tomonidan tizimli ravishda ishlar olib borilyapti. Mavzuni hamkasbimiz Gulnora Yunusova davom ettiradi.
Farg'ona viloyati bojxona boshqarmasi Andarxon chegara bojxona posti xodimlari tomonidan post orqali chiqish yo'nalishiga harakatlanayotgan fuqaro boshqaruvidagi man rusumli yuk avtotransporti vositasi belgilangan tartibda yuk kuzatuv hujjatlari asosida ko'zdan kechirildi. Natijada mazkur yuk avtotransporti vositasida bojxona yuk deklaratsiyasida ko'rsatilmagan olib chiqilishi cheklangan umumiy qiymati 100 million so'mlik 20.1 tonna paxta linti tovarlari borligi aniqlandi. Yana bir holatda ushbu post orqali chiqish yo'nalishida fuqaro boshqaruvidagi DAF rusumli yuk avtotransport vositasi ham belgilangan tartibda yuk kuzatuv hujjatlari asosida ko'zdan kechirildi. Natijada mazkur yuk avtotransport vositasida ham bojxona yuk deklaratsiyasida ko'rsatilmagan umumiy qiymati 1.6 million so'mlik 20.8 tonna paxta prima tovarlari borligi aniqlandi. O'tkazilgan bojxona ko'rigi natijasida bojxona yuk deklaratsiyasida ko'rsatilmagan umumiy qiymati 204.6 million so'mlik 41 tonnaga yaqin paxta linti hamda paxta primasi tovarlari borligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Davom etamiz. Bundan 3 yil avval Toshkent shahri va Toshkent viloyati ichki ishlar organlari hamda Milliy gvardiya bo'linmalari uchun huquqbuzarliklar profilaktikasi va jamoat xavfsizligini ta'minlash sohasida oliy yuridik ma'lumotli kadrlar tayyorlovchi Toshkent davlat yuridik universiteti ixtisoslashtirilgan filiali ish boshlagan edi. Mazkur ta'lim dargohining ilk bitiruvchilari esa qasamyod qabul qilishdi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. Poytaxtimizda joylashgan Yangi O'zbekiston bog'ida Toshkent davlat yuridik universitetining ixtisoslashtirilgan filiali 3-kurs bitiruvchilarining bitiruv va qasamyod tantanali marosimi o'tkazildi. Unda Ichki ishlar vaziri o'rinbosari general-mayor Azizbek Ikromov, O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi, Milliy gvardiya va boshqa vazirlik va idoralardan mehmonlar, shuningdek, bitiruvchilar va ularning oila a'zolari va Ichki ishlar akademiyasi kursantlari ishtirok etdilar. Tadbirda so'z olgan Ichki ishlar vaziri o'rinbosari bundan 3 yil avval O'zbekiston Respublikasi prezidentining qaroriga asosan Toshkent davlat yuridik universiteti ixtisoslashtirilgan filiali faoliyati yo'lga qo'yilganligini, bugun esa bitiruvchilar timsolida mazkur tashabbusning amaliy natijasini ko'rib turganimizni ta'kidlab o'tdi hamda bitiruvchilarga ulkan zafarlar tilab bitiruv va qasamyod tantanali marosimini ochib berdi. Joriy yilda filialni 261 nafar ilk oliy yuridik ma'lumotli bitiruvchilari o'qishini tamomlab, ular Toshkent shahri va Toshkent viloyatida profilaktika inspektorlari lavozimlarida xizmat faoliyatlarini boshlaydilar. Tadbir davomida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining tegishli buyrug'iga asosan 233 nafar bitiruvchilardan Milliy gvardiya qo'mondonining tegishli buyrug'iga asosan 3 nafar bitiruvchilarga leytenant maxsus unvoni berildi. Biz birinchi qaldirg'ochlar sifatida bugun bitiruv tadbirimizni o'tkazdik. Bitiruv tadbiri o'ziga xos tarzda bo'lib o'tdi. Bizga alohida imtiyoz sifatida 3 yil davomida davlat granti asosida ta'lim oldik hamda bitirish mobaynida leytenant maxsus unvoniga sazovor bo'ldik. Marosim davomida esa filialning 10 nafar bitiruvchilari belgilangan ta'lim dasturini a'lo baholar bilan yakunlab imtiyozli diplom olish huquqiga ega bo'ldilar. Filialda tashkil etilgan taqsimot komissiyasining qarori bilan bitiruvchilardan 103 nafari Toshkent shahar, 130 nafari Toshkent viloyati ichki ishlar organlariga, 3 nafari esa Milliy gvardiya bo'linmalariga xizmatga taqsimlandi. Tadbir so'ngida bitiruvchilar shaxsiy tarkibi tantanali marsh bilan o'tdi. Bitiruvchilarga muqaddas va sharafli xizmatlarini bajarishlarida mustahkam sog'lik va ulkan zafarlar doimiy hamrohlar bo'lishini tilab qolamiz. Dasturimiz davom etadi. Ayni kunlarda butun respublikamiz bo'ylab abituriyentlar oliy o'quv yurtlariga kirish jarayoniga tayyorgarlik ko'rmoqda. Talaba bo'lishdek baxtga erishish orzusi esa ularni hayajonga solayotgani bor gap. Bu holatda esa ularning oldida ko'plab variantlar bo'lib, tanlovni amalga oshirishda ikkilanishlar bo'lishi tabiiy. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Milliy tadqiqot universiteti ana shunda yoshlar uchun muhim imkoniyatlarni taqdim etmoqda. Navbatdagi lavhamizda bu haqda batafsil ma'lumotga ega bo'lasiz. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Milliy tadqiqot universiteti shunday yoshlar uchun o'zini namoyon qilishga barcha imkoniyatlarni yaratadi. Talabalar bu yerdagi 20 ta ta'lim yo'nalishida o'z bilimlarini oshirishlari mumkin.
Toshkent irrigatsiya qishloq xo'jaligi mexanizatsiyalash muhandislari instituti 3-chi bosqich tayanch doktoranti Ozoda Fezozman. Tanishganimdan xursandman. Bu esa biz tomonidan yaratilgan maxsus intellektual tizimli suv tozalash uskunasidir. U har qanaqa suvni ichimlik suvi yoki sug'orish suviga aylantirishi mumkin. Ya'ni hamma yerda suv bo'lishi mumkin. Agar siz shunga o'xshagan qiziqarli uskunalar bundan ham zo'rini yaratmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, bizning universitetimizga taklif qilamiz. Siz super talabaga aylanasiz, chunki bu super universitet. Sizlarni kutib qolamiz. Xayr. Bugun bu yerda shunday salohiyatli talabalar tahsil olishadi. O'tgan o'quv yilida qariyb 15 mingga yaqin abituriyentlar hujjat topshirgan va bir o'ringa 6.8 nafar talabgorlar to'g'ri kelgan. Ushbu laboratoriyada biz talabalar va magistrlar, doktorantlar bilan birgalikda ilmiy tadqiqot ishlarimizni, laboratoriya ishlarimizni bajaramiz. Universitetimizda Yevropa ittifoqining Disingis genformatika sohasida doktorantura hamda Nikopa aniq koordinatali qishloq xo'jaligi uchun yangi va innovatsion kurslar loyihalari doirasida respublikada birinchi bo'lib genformatika qo'shma tadqiqot markazi tashkil etilgan. Bugungi kunda markazda asosiy qilinadigan ishlardan biri bu sun'iy yo'ldosh, ya'ni masofadan zondlash ma'lumotlarini olish orqali ularni deshifrovka qilish, raqamlashtirish va shu bilan bir qatorda genformatikaga oid bo'lgan dasturiy ta'minotlardan foydalanib, tahlillar, monitoringlar olib borishdan iborat. Universitet reytingda O'zbekistondagi birinchi raqamli universitet deb tan olingan. Dunyoning 91 ta davlati bilan hamkorlik asosida shartnoma imzolanishi esa xorijda o'qish orzusidagi abituriyentlar uchun ayni muddao hisoblanadi. Yoz faslining issiq havosi hamyurtlarimizni so'lim go'shalarga, tog'lar, sanatoriy va oromgohlarga chorlaydi. Yozgi ta'tilni maroqli va foydali mashg'ulotlar bilan o'tkazishlari uchun o'quvchilar ham oromgohlarga yo'l olishadi. Jizzax viloyatidagi bolalar dam olish oromgohlari ayniqsa o'g'il-qizlarimiz uchun manzur bo'lmoqda. Navbatdagi mavsumda bir guruh qoraqalpog'istonlik yoshlar Jizzax viloyatining so'lim go'shalaridan biri bo'lgan Sharof Rashidov tumani Uvobsoy maskanidagi oromgohda bo'lib keldi. Qoraqalpog'iston Respublikasidan 135 nafar iqtidorli o'g'il-qizlar va ko'makka muhtoj oila farzandlari Nukus temir yo'l vokzalidan ushbu poyezdda Jizzaxga yozgi ta'til mavsumini maroqli o'tkazishlari uchun olib kelindi. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi ko'magida amalga oshirilgan bu sa'y-harakatlar birinchi navbatda yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etishga xizmat qilsa, ularning salomatligini yanada yaxshilashga ham yordam beradi. Yosh mehmonlar xush kayfiyatda kutib olindi, ularga maxsus kiyimlar tarqatildi. Maxsus ajratilgan avtobuslarda bolajonlar maftunkor qiyofada va kasb etgan oromgohga xavfsiz yetkazib qo'yildi. Bolajonlarga oromgohda reja dastur asosida tashkil etilgan sharoitlar, turli to'garaklar, sport seksiyalari va boshqa barcha imkoniyatlar tanishtirildi. Kayfiyatda juda yaxshi, poyezdan tushishda aloqa kayfiyatda kutib olishdi bizlarni. Sharoitlarni hozir ko'rib chiqdik, sharoitlar juda ham yaxshi ekan. Tabiatdan ham, havosi ham juda ham toza ekan. Bizning maqsadimiz bu yerda bolajonlarni ham jismoniy, ham madaniy, ham ma'naviy qilib yaxshi dam olishini o'tkazish. Oromgohda ilmga tashna o'g'il-qizlarga turli bolalar adabiyoti bilan boyitilgan kutubxona, jismoniy imkoniyatlarini yaxshilashga xizmat qiladigan suzish havzasi, futbol, basketbol, voleybol maydonchalari, shaxmat, chashka to'garaklari va boshqa foydali, qiziqarli mashg'ulotlar uchun sharoitlar taxt qilib qo'yilgan. Sharoitlar menga juda yoqdi. Kutubxonada turli kitoblar ko'p. Tabiati juda chiroyli, go'zal, havolari toza. Yotoqxonalar ozoda ekan. Men bundan oldin Oqchoqol lageriga borgandim. Lekin hozir bu lagerga keldim, men juda ham xursand bo'ldim, chunki buning tabiati boshqacha ekan va menga bu yoqdi. Oromgohda bolajonlar 10 kun davomida miriqib dam olishadi. Dam olish asnosida go'zal tabiat qo'ynida jismoniy va aqliy salohiyatlarni oshirishlari ham mumkin bo'ladi. Bu ularga yangi o'quv yili oldidan kuch-quvvat, o'qishga ishtiyoq bag'ishlaydi. Qoraqalpog'istondan navbatdagi poyezdda 150 nafar yoshlar Zomin tumanida joylashgan oromgohga olib kelinishi ko'zda tutilgan.
Arsenal'dan navbatdagi transfer. Londonliklar Manchester City'dan yana bir futbolchini olib kelishdi. Tailandning Bangkok shahrida judo bo'yicha o'smirlar va yoshlar o'rtasidagi Osiyo chempionatining birinchi kunida vakillarimiz medallar shodasiga ega bo'lishdi. Navbat sport xabarlariga. Tailand poytaxti Bangkok shahri judo bo'yicha o'smirlar va yoshlar o'rtasidagi Osiyo chempionatiga mezbonlik qilmoqda. Kecha qit'a chempionatining birinchi kunida o'smirlar medallar uchun bahslarga kirishdi. Osiyo chempionatida to'liq tarkibda ishtirok etayotgan O'zbekiston terma jamoasi judochilari ham tatamiga chiqishmoqda. Quvonarlisi, birinchi kungi bellashuvlarda kadetlarimiz 4 oldin, 3 kumush va 1 bronza medalini qo'lga kiritishdi. Tailand zaminida O'zbekiston davlat madhiyasi 4 bor yangrab, bayrog'imiz baland ko'tarildi. Poytaxtimiz og'ir atletika bo'yicha Osiyo chempionati 2024ga mezbonlik qiladi. Toshkentda o'tkazilgan xalqaro og'ir atletika federatsiyasining kongressida bu haqda ma'lum qilingan. Mazkur musobaqada Parij 2024 Olimpiya o'yinlari uchun ochkolar o'ynaladi. O'zbekistondan tashqari Hindiston va Turkmaniston qit'a birinchiligini o'zida o'tkazish uchun ariza topshirgandi. Yakunda mezbonlik Toshkent shahriga berildi. 2024-yilda bo'lib o'tadigan musobaqaning sanasi va taqvimi keyinroq e'lon qilinadi. O'zbekiston Respublikasi Sportni rivojlantirish vazirligining sport va ommaviy jismoniy tarbiya tadbirlarining kalendar rejasiga ko'ra respublika chempionatlarini hududlarda ham tashkil etilayotgani ayni muddao bo'lmoqda. Uchqo'rg'on tumanida chemusida xokkey rivojlanib borayotgan sport turlaridan hisoblanadi. Shu bois o'smirlar o'rtasidagi O'zbekiston chempionati aynan shu yerda tashkil etildi. Unda Toshkent, Sirdaryo, Xorazm, Andijon va Namangan viloyatlarining terma jamoalari chempionlik uchun kurashdilar. Murosasiz o'tgan bellashuvlarda har bir jamoa g'olibligi uchun astoydil kurash olib bordi. Musobaqaning final bosqichi Andijon va Namangan viloyatlari jamoalar o'rtasida kechdi. Unda 2-1 hisobida Andijonlik yoshlar ustun kelib, chimusida xokkey bo'yicha o'smirlar o'rtasida O'zbekiston chempioni unvoniga sazovor bo'ldilar. Musobaqalarning yopilish marosimida g'olib va sovrindorlarga medallar, diplom va esdalik sovg'alari topshirildi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Ko'rsatuvimizni UzTV ilovasi orqali ham tomosha qilishingiz mumkin. Yana ko'rishguncha xayr. Xayr.